Siz rahbarsiz. Xonangizga kamera qo'yishingiz kerakmi, yo'qmi? Rahbar xonasida har xil mavzudagi gaplar bo'ladi. Har xil mehmonlar keladi yoki biznes sheriklar. Bularning ba'zilari siz uchun foydali va ba'zilari vaqti kelsa sizga zarari tegishi ham mumkin. Kamera tizimida esa aynan bir muddatni o'chirib bo'lmaydi. Shuning uchun Sakin jamoasi taqdim qilgan yechim bilan bir tugma orqali siz xohlagan paytingiz o'z xonangizdagi kamerani o'chirishingiz va yoqishingiz mumkin. Sakin kompaniyasi sizning biznesingiz uchun to'liq injenerlik yechimlarini taqdim etadi. Yong'in xavfsizligidan tortib to video nazorat va server infratuzilmasigacha. Agar siz ham birgina jamoa orqali barcha xavfsizlik tizimiga yechim topishni istasangiz va ushbu xizmat kafolatli va keyinchalik bepul servisga ega bo'lishini xohlasangiz, pastdagi havola orqali ro'yxatdan o'ting.